Akalar kelib qolinglar mana qorin moylarga, mana qorin moy, haqiqiy zominli qorin moylar. Yo, Umidjon. Patr, bu Umidjon patr sotishga o'tib ketdingizmi nima bo'ladi? Patrlar zo'r ketdi. Bu yerda mana kelganlarga ikkita sotyapmiz bunda. Mana Expoga kelganlarga patr, qorin moylari, ha? Shunaqa. Buni ichkarida ikkinchi pavilyonda sotyapti. O'rtoqlar, albatta bu hazil. Ikkinchi pavilyonga kirsanglar, mana shu qorin moy, mana shu patrlarni olasizlar, xudo xolasa. Haqiqiy sotuvchilar o'sha yerda. O'sha yerda. Umidjon nima bo'lyapti bu yerda o'zi? Bu yerda katta ko'rgazmani boshlab yubordik. Yilni ana. respublika bo'yicha yilni birinchi qishloq xo'jalik ko'rgazmasi, demak Agro Pro Expo 2026. Barchangizni demak 3, 4, 5 mart kunlari Jomboydagi Sof Expo markazida kutib qolamiz. Agar siz fermer, dehqon yoki agroklaster sohasida ishlasangiz yoki umuman bir qishloq xo'jaligiga qiziqsangiz, barchangizni shu yerda kutib qolamiz. Baraka toping. Umidjonni bilasizlar, eng katta portal. Endi hozir bilan ozgina kayfiyat aralashdi deb buni patrlarni olib oldik. Ikkinchi pavilyonga kelsanglar, bularni to'g'ridan-to'g'ri xarid qilsanglar bo'ladi. Qaynayapti bu yerda. Yaqin ichkarida rosa qiziq ma'lumotlar bor. Sotishyapti, texnikalar sotishyapti, yo'q narsani o'zi yosh qishloq xo'jaligiga Zo'r. nimaga boramiz bor. Chinibek ushlang buni. Mana buni egalariga beramiz. Kerak bo'lsa bemalol pavilyonga kirasizlar, ikkinchi pavilyonga naryada shatyor bilan ustini yopib qo'ygan. Bir ichkarilarda bitta registratsiya bo'lyaptimi, rostdan aldayaptimi, yo'qmi bir ko'raylik. O'rtoqlar, bu montaj qilinmaydi, ya'ni bizning format bor. Bez montaj, besh shantaj degan ketamiz o'rtoqlar shunaqasiga to'g'ridan-to'g'ri. Xo'p, pavilyonga kirish joyi, registratsiya joyi juda katta qismi registratsiya bo'lib kirib ketgan, shuning uchun registratsiya juda gavjum bo'lmasligi ham mumkin. Sekin-sekin kirib ichkarida nima bor? Endi kimlardir kela olmadi, ishlari bor, boshqa bor. Shunga bugungi kungisini ko'rsatamiz. Ertadan boshlab o'zingizlar kelinglar. Ertadan kelishni boshlashadi buni ko'rganlar. Registratsiya joylari. Mana ikki tarafda ham registratsiya bor. Bemalol kelib shu yerda ism, familiyani aytsanglar, fermer bo'lishlar shart emas. To'g'rimi Umidjon? Fermer bemalol kim kelsa bemalol xohlagancha. Yana yozib, bejiklarni beradi. Bu tarafda bir ichkarilarni ko'raylik. Qanday nimalardan. Mana shu yerda registratsiyadan o'tamiz. Va ketdi. Bu tarafi Umidjon dronlarimiz bor, yangiliklar bor ha. Bitta mana shu yerda. Avtopilotlar bor ekan, traktorga shunday o'rnatasiz. Traktorchi kerak emas, o'zi ketaveradi tamom. Shunaqa. O'rtoqlar, mana shu joyda bitta ish qilamiz. Biz hozir endi o'ng qo'l tomondan boshlaymiz. Umidjon, siz bo'lmasa chapdan boshlaysiz. Hozir ikkalamiz, katta. Hudud katta. Ikkiga bo'linib, bo'ldi. obzor qilishga harakat qilamiz. Agro olamni kuzatinglar. Agro olamdan narigi tarafni ko'rasizlar, bizdan bu tarafni xullas shu ekspoda bo'layotgan bugun kela olmaganlar ko'rsatamiz, ha? Hamma yangiliklar shu yerda bo'ladi. Bo'ldi, sizga omad tilaymiz. Bu taraf chiroyli ko'rsatasiz. Biz bu yoqda obzorni boshladik o'rtoqlar. Mikrofonni olib olamiz. Endi live da shunaqa bo'ladi. Umidjon, quvvat bersin. Olib ketaman-da. Obidjon tanidinglar, ha? Priz oldi. Nima edi nomlanishi? Eng ilg'or dehqon O'zbekiston bo'yicha 12 ta nominatsiyadan bittasini Obidjon oldi. Nima uchun oldi? Qizg'anmasdan, erinmasdan, videolarda hamma ma'lumotni ochiq-oydin aytib, shu yo'nalishda rivojlanishga, targ'ibotga hissasini qo'shgani uchun chaqirib tabriklaymiz. Butun boshli O'zbekiston fermerlar nomidan. Obidjon hali juda qiziq ma'lumotlar bor. Piyozlar ekkan, patplyonka qilgan, pomidorlar ekkan, torvuz, yovvoyi torvuzlarni ham ko'paytirib turibdi. Undan tashqari juda ko'p yangiliklari bor. Tomchilab sug'orishdi, quyosh panelida bil yo'lga qo'yishdi harakatidamiz. Yangiliklari hammasi oldinda. Endi bugun keldi, sovrinlarni oldi. Bilasizlar, Obidjon ishdagi odam. Bugun qiladi, butun zominliklarni taklif qilib qolasiz. Zominliklar nomidan kelinglar. 4-5-da ham davom etadi. Ishlarga omad, oq yo'l, yaxshi yetib olasiz. Xursand bo'ldik ko'rganimizdan. Biz davom etamiz o'rtoqlar. Demak, bu 5-yubiley yili hisoblanadi o'rtoqlar. Yubiley yilida bu juda ham ko'plab tadbirkorlar asobiy bir kayfiyatda chiqqan. Bog'bonni bilasizlar. Bog'bon agrokompleksi bu o'sha sizlar ko'rgan o'sha ko'chadagi Bog'bon agromarketning xodimlari mana shu yerda joylashgan. Mutaxassislar bilasizlar, Hamro akamiz boshligida juda ham katta jamoa, guruh a'zolari bor. Mana o'zlari ham shu yerda o'tirishdi va to'g'ridan-to'g'ri ma'lumot olsanglar bo'ladi. Bog'bonni bilasizlar, endi samarqandliklar juda ham ko'pchilik biladi, lekin boshqa hududlar bilmasligi mumkin. Bularning onlayn maslahatlari bor. To'g'ridan-to'g'ri kelib Bog'bon jamoasidan maslahatni olsanglar bo'ladi. Kontaktlarni ham ko'rib qo'yasizlar. Mana bu yerda kontaktlari ham yozilgan. To'g'ridan-to'g'ri murojaat qilsanglar 24/7 maslahatlari bor bularda, xudo xolasa. O'rtoqlar, mana bu tomonda qaranglar. Bu juda ham katta jamoa. Biz bu jamoani Turkiyaga borib, Turkish Genetics o'sha makkajo'xori ishlab chiqarish tizimini
tasvirlarga olib keldik. Yaqinda, afsuski to'liq video hali qo'yilgani yo'q. Qahramon aka. Assalomu alaykum. Charchamayapsiz? Ishlaringiz yaxshimi? Kayfiyatlar qalay? Zo'r. O, buni qaranglar. Nimalar bilan ishtirok etyapsiz Qahramon aka? Bu safar nima yangiliklarimiz bor? Bu safar juda yangilik ko'p. Aha. Mana shu yerda ko'rsatilgan Bravo. Keling. Keling. Dilshod, kel buni. O, mana shular, ha? Bravo ruslik kompaniyasi, Anoka oziqa kompaniya, Turkish Genetikda bordi, ko'rdik. Albatta. Ha. Elektr ruslik kompaniya, Setik Amerika ruslik kompaniyasi. Aska bu sabzavot ekinlari. Sunset kimyoviy preparatlar, Euroagro bu ham oziqa. Agro ozuqa, himoya vositalari, urug'lar, maslahatlar, bizning hamkorlarimiz bor. Kelinglar bitta ichkariga kiritishmasdan endi bir ko'raylik bo'lmasa, orqa tomondan ko'ramiz. Emin abi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salomat. Charchamayapsiz, yana bir so'rashib qo'yaylik. Bu hamkorlarimiz, assalomu alaykum. Yuksel tuxumdan keldi dedingizmi? Bu kishi YF Agro, YF Agrodan. Norvegiyadan. Norvegiyadan. Norvegiyani представитель, mashallah. Buni qaranglar. Anokyo Anoka kompaniyasi. bitta ma'lumot aytaman. Suyuq bitta oltin gurgutimiz bor edi. Analigi yo'q. Analigi yo'q. Analigi yo'q. Bu yerda bormi? 45% oltin gugurt, 15% karbamid, 15% azot и fosfor bilan tashkil topgan. Bu yerda ekzemplari bormi? Bu yerda yo'q hozir. Endi tamoshlar eskirdi. O, juda. Men Turkiyada borib ko'rdim. Juda ham ko'p Yevropa foydalanar ekan bu o'g'itdan. Emin abini bilasizlar, o'sha O'zbekistonga Makka jo'xorini gibridini tushunchasini olib kirgan Qodir akaning farzandlari bo'ladi. Xudo xolasa o'zbek o'zi 15 ta kam o'zbek farzandi bo'lib qoldi. Shu yerlarda o'qib, o'zbek tilida juda yaxshi ravon gapiradi. Ko'rganimizdan xursandmiz avvalo. Juda ham. Agrobiznes jamoasi biz borib Turkiyada ko'rdik, o'g'itlarni ishlab chiqarish zavodlarini ko'rdik, Turkish Genetics ko'rdik. Juda ham katta qiymatga ega. O'rtoqlar, yaqinda videolarni to'liqonli chiqaramiz, ko'ringlar. Qolaversa, yangi yana bir hamkorlarimiz men avval ko'rmagandim, to'g'risi. Qo'shilyapti yildan yilga. Yana qo'shilyaptimi? Yana jamoa kengayapti. Qiymat berish imkoniyati oshyapti. Shunaqami? Agrobiznes jamoasi eslab qoldi, bu korxonaning kataloglari boshqasi bor, urug'lar, Instagramda kanallari ham bor. Mana shu yaqinroq olsanglar, shu yerda ko'rinadi, xudo xolasa. Telegram, Instagram, Facebook, TikTok hammasida ijtimoiy tarmoqlarda ma'lumotlari bor. Endi eng qizig'i bular 4-5-yilda ham shu yerda bo'ladi. To'g'ridan-to'g'ri onlayn uchrashinglar bo'ladi. Mabodo kelolmay qolsanglar, to'g'ridan-to'g'ri muloqot qilsanglar bo'ladi. Amerikaga ketibdi deydi-ku, guruhga ketdi kinosda. Amerikaga juda katta korxona, qaysi korxona edi? Agrobiznes tomonidan Setik ruslik kompaniyasi. Makka jo'xori, ha, u ham. Chorva oziqa ekinlar urug'lari. Va mana shunaqa tashrif rejalashtiryapti. Mabodo qiziqqan fermerlarimiz bo'lsa, shu korxona bilan ishlayman, yerlarim bor, hamkorlik qilaman deydigan bo'lsa, Qahramon akaga aloqaga chiqaverasiz, o'rtoqlar. Jamoa shakllantirilyapti. O'rtoqlar, xayrlashmaymiz, xursandmiz, mehmonlarimiz ko'rganimizdan. Inshaalloh xayrli bo'lsin. Biz davom etamiz. Kel Dilshod, mashinadan chiqaveramiz. Urug'larni bir olib qo'y. Mana o'sha haligi Seets deganimizki eng mashhur, bravo, eng mashhur. Gektariga 90 milliondan ekilsa 90 tonnadan oshiq silos to'kadi. Silosda 50% bar, 50% don bo'ladi. Yo'qda, Lexus'ni bilamiz mana firmasini. Lexus degan urug'imiz donga asosan gektariga 14-18 tonnadan yuqori don to'kadi. 100% kafolat sertifikat bilan beriladigan urug'. Bu pilotni loyiha emas, o'rtoqlar. Bu sinovdan o'tgan, men ko'zim bilan ko'rib, O'zbekistonni ham, Turkiyada ham ko'rdim. Ha, mana shunaqa. Bu Amerikaning Setik ruslik kompaniyasi to'g'ridan-to'g'ri Amerikadan keladi. Yagona distributor hisoblanamiz. Bu ham donga asosan 14-18 tonna F700 ga ega bo'lgan makka jo'xori. Okey. Ana, kichkinagina mini bor yo'g'i master klass bo'ldi. Qolganini o'zlaridan kelsanglar, to'la ma'lumot o'zlarida. Ko'rdinglar qanaqa? Biz hali qolganlarni ko'rsatmadik. Himoyasi bilan full xizmat ko'rsatadi, plus maslahati bilan. Maslahati bilan o'rtoqlar. Xizmatni mutlaqo bepul. Baraka topinglar. Xursandmiz. Davom etamiz o'rtoqlar. Xo'p. Uzgrov jamoasi. Bu bizni o'zimizni yigitlar, Uzgrov jamoasi, xormanglar, akalar. Charchamayapsizlarmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xormayapsizlar? Charchamayapsizlarmi o'zi? Xo'p, live da bo'lyapti o'rtoqlar. Har xil bez montaj, bez shantaj formatimiz bor. Uzgrov jamoasiga agar mabodo zamonaviy issiqxonalar qurish, to kichkinasidan boshlab katta mana shunaqa tizimda issiqxona kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Ayni vaqtda bularni qo'liga tegmasdan bir nechta hududlarda ish olib borayotgani bizni xabarimiz bor. Surxondaryoda qancha loyiha bo'lyapti, boshqa joylarda. Russomjonda o'zi ham ertaga safga qo'shiladi. Kelsanglar to'g'ridan-to'g'ri bular ham full xizmat ko'rsatadi.
podключ olasizlar, to'liq kichkinasi tandon usuli deysizlarmi, zamonaviy deysizlarmi, hammasidan bor va eng qizig'i o'sha qiymatdagi, sifatdagi mahsulotlar tan narxi yetarli darajada hamyonbop desak to'g'ri bo'ladimi? To'g'ri. Biz narxlardan xabarimiz bor biz o'rtoqlar. G'ayrat qilinglar, xudo xolasa to'liq ma'lumotlarni Uzgrov jamoasi bularda ijtimoiy tarmoqlarda bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi, kanallari bor, xudo xolasa. Xo'p, Agrobest, mana endi biz hammasini taniymiz o'rtoqlar. Hammalarni bilamiz, lekin kimlar ishtirok etayotganini ko'rsatib o'tib ketamiz sizlarga. Rossiyani bir nechta bu safar ko'proq korxonalarga tashrif buyurgan. Mana buni yechib qo'yamiz endi bizga. Mana buni yechib qo'y. Xo'p, mana bu yerda Dilshod, bu yoqdan olsang, mana ko'rasizlar. Men hammalarini bilmayman. Mana bu yerda har bitta korxona o'zini mahsulotlarini olib, himoya vositalari bor va boshqa mahsulotlari bor. Kechinglar ko'rib ketaverasizlar. Va bu tarafda o'sha boya taqdirlash marosimlari bo'ldi va juda ham ko'plab Rossiyani nimalar keyin kechgadan o'tib keta qolaylik bo'lmasa. Endi birga ozgina yuramiz, xafa bo'lish yo'q o'rtoqlar. Sizlar endi kelolmadinglar. Biz endi qo'ldan kelgancha sizlarga ma'lumot berishga harakat qilyapmiz. Menimcha ma'lum bir hududdan kelgan tadbirkorlar jamoasini shakllantirgan bu yerda bir nechta korxona bor. Mana ko'rdinglar, sadovodstvo bor, mahsulotlar ishlab chiqarish bo'yicha ko'rdinglar va boshqa bir nechta tizimlar, korxonalar bu yerda mujassamlashgan ekan bu yerda. Ko'rsanglar bo'ladi. Xohlagan o'ziga ma'qul yo'nalishi bo'yicha tanlab olaveradi. Mabodo panelli diskussiya, mabodo bir muammolarga yechim bo'lsa, mutaxassislar bor. Doimiy darsda panelli diskussiyalar bo'lyapti va bu jarayonlar davom etyapti. O'rtoqlar, kelib qiziq ma'lumotlar ko'rsatamiz. Систему существующего полива. Конечно, shu brendlarni videoga olsangiz, brendlarni hammasini tanib olsa bo'ladi. Sardor, charchamayapsizmi? Ishlar yaxshimi? Live videodamiz. Sam Agro Center juda ham katta, keng qamrovli jamoa. Ko'ryapsizlar, mana mahsulotlarni hali oldiga ham o'tib ko'ramizki, bitta aylanaylik shu yerdan ham. Assalomu alaykum. Salomatsiz. Ishlar yaxshimi? Charchamayapsizmi? Harakatlar bilan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hormanglar, akalar, ming bor uzr. Biz live tasvirda yuribmiz. Shu yerdamiz, so'z. Sam Agro Center tashkilotchilarning o'zi shu yerda. Kecha 1 soatga yaqin jamoaning strategiyasi haqida suhbat qurdik. Mana shu ko'rib turgan eng mashhurlari Pioneer, Mas, Fito, biz bilganlarimiz, Dekal, qolaversa eng top darajadagi mahsulot yerda. Shunaqa. Bularda servis full xizmati bor. Mahsulotni himoya qilish vositalaridan maslahatlargacha hammasi to'liq beriladi. O'zbekistonda maslahati, nazorati bepul, hamma. Bepul. Ana. Ekilishdan boshlab to silos o'rib, yo'ton o'rib bo'lgungacha agronomlar maslahati, bizlarga xizmati, nazorati bor. Juda zo'r. Bepul. Kelishadi, nazoratni berishadi, aytadi, yordamlashadi. Eslab qolasizlar, Sam Agro Center bularda bitta farqi bor ko'p jihatlardan. Bular birovdan mahsulot olib sotmaydi. O'zi birinchi qo'l olib keladi ya'ni. Ya'ni tan narxi bo'yicha o'zlari javob bera oladi. Shunaqami? Qaysi biri bo'yicha eksklyuziv distributorligiga ham ega. Fitoniki. Mas. Eksklyuzivniy distributor sizlar. Boshqa olib kirilmaydi, faqat bular olib kiradi. Faqat sizlar. Shunaqa. Xursandmiz, kichkina ma'lumotlarni beryapmiz. To'laqonli bir ma'lumot berishga kelishib oldik. Xudo xolasa, Sam Agro Center haqida alohida mavzu qilamiz inshaalloh. Davom etamiz o'rtoqlar. Davom etamiz. Sug'orish bo'yicha juda ham bir nechta korxonalar ishtirok etyapti. Mana bu yerda bu korxona bor, narigi tomonda Turbo Plus, o'zimizni Baxtiyor akamiz Agro Tomchi turibdi va ularni ham bir ko'rib o'tamiz, xudo xolasa. Mana bu yerda bizni eski vaqtlarda, oldingi vaqtlarda bir taraqqiy qilgan korxonamiz bor deydi. Eski deymiz, oldingi vaqtlarda Mabetko korxonasi. Bilasizlar, Maqsud akamiz, Ulug'bek akamiz boshchiligida butun boshli jamoa bu yerda faoliyat olib boryapti. Mabetko bu korxona analigi yo'q O'zbekistonda. Analigi yo'qligi shundaki, o'sha qishloq xo'jaligi mahsulotlarini, himoya vositalarini, ozuqalarini ba'zi birlari lokalizatsiyalashgan, undan tashqari o'zini juda bir mukammal tizimiga ega. Bu tizimni biz boshqa joyda ko'rmadik. Biz o'zimiz bu haqda to'liq rolik qilganmiz, kanalga kirib ko'ringlar. O'rtoqlar, charchamayapsizlarmi? Hormanglar. Barakat toping. Qanday bo'lyapti ishlar? Qiziqishlar yaxshi. Maqsud aka. Assalomu alaykum. Yana bir so'rashib qo'yamiz Ulug'bek aka. Assalomu alaykum Dilafruz. Jamoa jam, faqat biz kam edik, xudo xolasa. O'tgan yil ham juda bir
ko'tarinki ruhda ishtirok etganmiz. Ulug'bek aka, bu yil yangiliklarimiz bormi? Nimalar qilyapmiz? Yangiliklar ko'p. Mana shu materiallar hammasini tarqatib qo'yishgan. Bemalol kelib murojaat qilsanglar bo'ladi. Hozir shunaqa bir vaqt turibmiz. Endi abidda kimlardir abid qilayotgani bor, kimlardir boshqa yerlarda bo'layotgan joylari bor. Bularda vaqti boya kelib gaplashalmadik ular bilan. Salom alaykum ketdik mana endi. Mabedko korxonasi bilan biz ko'rganmiz, tizimlarni ko'rganmiz. Bitta yangiliklar borligini bilamiz. Biz endi hozir live-damiz. Xudo xolasa bu yil bir yaxshi yangiliklar bor deb eshitdik, xudo xolasa. Mabedko jamoasida, assortimentlarda yangiliklar bor ekan. Biz bir alohida bir kesikda Mabedkoning jamoasi haqida to'laqonli endi umumiy jamoa emas, yangiliklar haqida bir ma'lumot qilmoqchimiz. Shunaqa niyat bor. Maqsad aka, nima deysiz? Yangiliklar haqida Mabedko jamoasini ko'rsatdik. Uni biz yana ixchamlashtirilgan rolikini formulasiz qilyapmiz. O'sha rolikni o'zini qo'yamiz. Endi kelib yangiliklar nima qilinyapti? Bu yil o'tganligidan biz va'da qildik-mi? O'tganligidan bu yil nima o'zgarish bo'ladi degan va'da berganmiz. Demak, o'sha yangiliklarni ko'rsatishimiz kerak. Ishlab chiqarishda nima yangilik, assortimentda nima yangilik, jamoada nima yangilik. Tadbir o'tib oladigan bo'lsa, bir Mabedko jamoasi haqida bitta yaxshi bir yangilik qilamiz. Bu keyingi yilgisini davomisi bo'ladi va yangiliklar bilan bir boyitilgani bo'ladi. Yanada men o'ylaymanki, qiziq va chuqurroq qiymat beradigan bo'ladi. Inshaalloh. Bo'lmasa xayrlashmay turamiz sizlar bilan. Ko'rganimizdan xursandmiz. Hozir Mabedko korxonasi eslab qolasizlar va o'zi bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqot qilmoqchi bo'lgan tadbirkorlarni ertaga ham, 4 va 5 kuni ham bular shu yerda bo'lishadi, kutib qolamiz. O'rtoqlar, davom etamiz. Xo'p, sog' bo'ling. Xo'sh. O'rtoqlar, biz hammasini sizlarga to'laqonli ochib bera olmaymiz. Juda katta tadbir. Bu safar juda ham ko'plab tadbirkorlar tashrif buyurgan. Buni ko'ryapsizlarmi? Qaysi birlaridir biz bilmaymiz ham. Ifodani bilasizlar. Ifoda aslida men endi sizlarga gap aytay. Bu juda ham reklamaga muhtoj korxona emas. Bilasizlar, bir necha yil dehqonlar bilan o'zaro qiymat berib kelayotgan jamoaga ega korxona. Endi to'g'risini aytamiz, juda unaqa reklamaga hojat yo'q. Bemalol murojaat qilsanglar o'zlari bilan aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Dron texnologiya. Assalomu alaykum akalar. Charchamayapsizlarmi? Bormanglar. Rahmat. Qani ishlar bilan, harakatlar bilan charchamaysiz. Bugun adashmasam bir ikkita joyda ko'rdim dronlarnikini, balkim 3 tadir. Hali kam. O'zbekiston uchun mana bu bor yo'g'i bir 5 tami, balkim 10 tadir sanoqli dron bor. Ularning ham hammasi hali mukammal deb bo'lmaymiz. Qaysi birdir hali stadiyada turibdi, lekin o'sha darsliklarni tashkil qilgan va mahsulotlari o'sha foydalanish boshlagan korxonalardan biri. Dron texnologiya o'tgan yil ham biz olganmiz. O'zbekiston bozorida nechinchi yil bo'ladi shunda sizlarda? 2023-yildan faoliyatimiz yurgizmoqdamiz. 23-yil. Kunda qishloq xo'jaligi sohasida Shuhrat aka Sputnik texnologiya, kosmik texnologiyalar yordamida onlayn rejimda Bu yerda. Onlayn. Ha. Ko'rsatamiz. Hozir bu 27-fevral holatiga Dashtobod Jizzax organik agroklasteri bilan 20-fevralda pilot loyihani boshladik. Mana ko'rishimiz mumkin xaritada. Sardoba suv ombori yaqinida Dashtobod hududida. 27-fevralda Sputnik uchib NDV rejimini ko'rgan, 22-fevralda ko'rgan. Mana keyingisida yo'q, chunki biz hududni belgilaganmiz. Endi bu Sputnikni uchib o'tgan holatidagi aynan o'sha biz belgilagan konturni alohida rasmga olib ketadi. 5000 gektar, 10000 gektar bugungi kunda qishloq xo'jaligi fermerlar, klasterlar dalama-dalada yurishi mumkin. Ehtiyoji yo'q. Chunki Sputnik yordamida har haftada onlayn rejimda bu narsalarni ko'rsatib o'tishi mumkin. Mana 20-fevralda biz demak bular bilan shartnoma pilot loyihasini boshlaganmiz. 22-fevralda Sputnik uchib mana konturimizni belgilab o'tib ketyapti. 27-fevralda yana olyapti va keyingisi hozir keyingi etap uchib o'tganda martda 6-7 mart kunlar keyingi rasmini olib ketadi. Bu yerda yerda tekislab urug'lar ekilib, yashillik bo'lib, hosildorlik olinguncha to'liq 365 kunda nazorat qiladi va bularning arxiv ma'lumotlari ham paydo bo'ladi. Bu yerda kasalliklar, mineral yetishmovchiliklar boshqalari albatta ko'rinadimi? Mana dalalar bo'yicha hisobotlar, nimalar ekish mumkinligini, demak, mana bu yerda hozir masalan biz bu yerda pshenitsa, ya'ni ekilganligini ko'ryapmiz. Bu yerga paxta, g'alla, makka, jo'xori har qanday narsani qo'yishimiz mumkin.
o'sha yillar davomida hammasini hisobotlarini shakllantirib boradi. Okey, juda qiziq ma'lumot bo'ldi. To'g'risi, meni o'zim xabarim yo'q edi, o'rtoqlar. Mana hozir ko'ryapmiz. Bu degani yangi bosqichga chiqildi bu. Yangi o'rin. Oo, buni qaranglar, o'rtoqlar. Dron derdik, o dron endi kichkina bo'lib qolyapti hozir. Bu yanada bir chuqurroq bir qiymat bo'lyapti bu yerda. Bu hazil gap emas. Bu bilamiz, o'tgan yillarda ham bu tashkilot yaxshigina o'zini bir faoliyati bilan namoyish qilgan edi. Mana hozir ham ko'rib turibmiz. Demak, bizni oldinda yana ham texnologik, yana ham dehqonlar ishini yengillashtiradigan va mobillashtiradigan jarayonlar kutyapti. Hamkorlik qiladiganlar bo'lsa, bemalol to'g'ridan-to'g'ri shu nursiz. Qani vizitkamiz bormi, nimamiz bor edi? Shuni ko'rsating. Dilshod, shuni video olib qo'yasan. Dron texnologiya, dron texnologiya. O'zlariga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilasizlar. O'rtoqlar, biz bilasizlar, bu yerda hech qanaqa vositachilik ham qilmaymiz. Ya'ni yangilikka intilgan bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Endi hali ketmon, lapatka deganlar umri o'tibdi-da bo'lmasa aka. Endi texnologik dronlar bilan, sputniklar bilan ko'rar ekanmiz kasar. Bunaqalar qanaqa ajoyib. Bu Kosmik texnologiya yordamida har qanday dala maydonni onlayn nazorat qilish mumkin. Qayerdadir qanaqadir kasallanish o'choqlari, suvsizlik, tashnalik bo'ladigan bo'lsa, dronlar yordamiga keladi-da, o'sha yerdan ma'lumotlarni olib beradi. Ya'ni chezildi to'g'ri qilmagan bo'lsa, qayerdadir do'ngliklar bo'lsa, suv yetib bormaydigan bo'lsa, sputnik yordamida aniqlangan o'sha xavflilik joylari dron yordamida aniqlanadi-da, o'sha yerga ishlov beriladi. Biznes egasi Turkiyada turib ham ko'rib o'tiraver. Telefon. Bundan boshqa sizlarga nima kerak o'rtoqlar? Mana xudo, bunda yana bitta mobilliklar bor ekan. Biz live'damiz, xudo xolasa kichkinagina master klass bo'ldi. Bu yerda juda katta qiymat bor. Baraka toping, juda katta rahmat. Davom etamiz o'rtoqlar. Bitta 3-aka. Bo'lsa to'y bo'lsin, echki qo'yday bo'lsin dedi. Mana. Usta mutaxassislar bor. Bularda bilishimcha ta'limi ham bor edi, o'qitadi bolalarni. Ko'rdinglar, mana o'rtoqlar, biz davom etamiz. G'ayrat qiling. Zo'r, sog' bo'linglar. Xo'p, qolganlarga. Kelinglar mana shunaqasiga. Bu bitta jamoani endi sizlarga aytamiz, endi buni aytmaslikning iloji yo'q. Chorvadorlar, hurmatli chorvadorlar. Mana bu jamoani eslab qo'yinglar. Mana bu preparatni ko'rsatdi Shatov. Velafos, bilasizlar, Germaniyaga borib buni tayyorlab sizlarga ko'rsatgan edik va Velafosni olib keladigan Ideal Agrar jamoasi mana o'zi stend qilib bu tadbirda ishtirok etyapti. Eng qizig'i, Ismoiljon Germaniyadan tashrif buyurgan, Ulug'bek ham bilasizlar, chorva yo'nalishi bo'yicha qanaqa bir tadbirkor akamiz, hammasi bugun shu yerda ishtirok etyapti. Germaniyaga viza olib, Ismoiljonni ko'rgani borish shart emas. O'zlari shu yerda. Bir og'iz gaplashib ketamiz. Akalar ming bor uzr ham shu akalar bir og'iz gaplashib qo'ydik. Video olib turdik. Ismoiljon, Salomatlisiz. bilasizlar, bir nechta videolarni qildik. Ayniqsa haligi millioner yigit bor-diyu. Ana uni Yozef, juda populyarni bo'lib ketib qoldi. Yozefjon bu deyapti, millioner deyapti, turishini qarang, bir soddagina. Bizda bunaqa bo'ladi. millioner o'zi bilmaydi. O'rtoqlar, agar Ismoiljonning maslahatini olish uchun Germaniyaga ishlarni ko'rishga imkoniyatlar bo'lmasa, o'zlari shu yerda bo'ladi. Deb qolaversa, keyingi oylami yo may oylarida. Mayda katta seminarimiz. Da. Bahor bo'lib turasizlar. Eng yaqini erta va indin. Da, bugun erta mana mavzum bo'ladi. Aynan O'zbekiston sharoitida qilinadigan, issiq sharoitda qilinadigan 10 ta katta xatolik. Shuni o'z-o'z yoritib beraman. Buni olib ketgan odam chorasidan umuman qiynalmaydi. Shunaqa chorvachilik bizda bor ekan, bizda ham o'sha chorva bor, lekin samaradorlik pastligi ma'lum bo'ldi borganimizda. Ularni qilyapti bunaqaligini. Mana buni uyg'unlashtirilgan tadbirkorlar jamoasi o'zlari Germaniyada o'qigan, bilasizlar, agrar jamoasining hammasi Ideal Agrarda Germaniyada o'qishgan yigitlardir. Shunaqa. Sanjarbek kela olmadi, lekin Otayor akamiz shu yerda, Bunyod akamiz shu yerda, hammasi naslchilik bo'yicha. Bunyod aka. Bunyodjon. Naslchilik bo'yicha O'rta Osiyoda mana shu 5 talik bo'ladigan bo'lsa, shuni bittasi shu odam bo'ladi. Eslab qoling, Otayor akamiz ikkalasi. Aytaman-da. Yo'q, ko'p narsaga qodir, o'zi bilmaydi bu yoq. Haligi Yozef shunaqa. Haqiqatan ham men do'stimiz meni qo'rmasdan ayta olamanki, haqiqat siz aytgandek O'rta Osiyoda yo'q bunaqa odam. Shunaqa. 50 mingdan ziyod molni qochirgan Germaniyadagi eng taniqli qochiruvchi. 50 ming. Insof. Rostdan aytaman. Qayerda? 50 mingdan ziyod Shvab o'zi maydoni zonaga kiradi. Germaniyani Bavariya o'lkasini Shvaben degan joyi.
to'liq kiradi. Endi aka, yana bitta narsa borki, har qanday sohani mahalliylashtirish degan tushunchamiz borki, Xudo xolasa O'zbekiston sharoiti, O'rta Osiyo sharoitidan kelib chiqib turib, juda katta yangilik qilamiz. Xudo xolasa, Yaqin kunlarda bo'ladi. Sal uchini chiqazib qo'yamiz. Embrioni, bu degani toza zotlar mollarni, oddiy qilib aytganda, jaydari mollar 100% toza original inamarka mol tug'ib beradi degan yangilikni qilamiz. Xudo xolasa bu narsa. Bular Jiguliga Mercedes motorini qo'ymoqchi. Shunaqami? Oxirichi bular seremoniya qilmasdan bir kichkina buzoqchalarni olib kelib shu joylashtirib qo'yib bir yoqqa saqlab chiqarib oladi, o'chib ketishdi. Aka, bitta narsani unutmaylikki, chorvachilik asos genetika. Va to'g'ri tuzilgan ratsion. Agar biz genetikani to'g'rilasak, bugungi kundagi chorvamizni rivojlanishida asosiy punkti bo'ladi. Bu narsani idealaglar jamoasi inshaalloh mana shu gruppasi Otayor va Bunyodda genetikani rivojlantirsa, ratsion bo'yicha men javob bersam, Sanjar mahkam to'liq to'g'ri ratsionga ishlatiladigan komponentlarning aslini yetkazib beramiz. Bu juda ham qiymatli ma'lumotlar. Kichkina master klass qildik Ideal Agrar jamoasi haqida. Ko'ryapsizlarmi qanaqa? Sizlar uyda o'tiribsizlar hali ham. Qanday bir azobli bir holatda kelsanglarki Ismoil Germaniyadagi o'tiribdi. Shunaqa. O'rtalar kutib qolamiz. Erta-indin yana to'g'ridan-to'g'ri o'ziga murojaat qilsanglar bo'ladi, ko'rishsanglar bo'ladi. Bugun erta tadbirlari bor. Ishtirok etinglar. Ishtirok eta olmaganlar albatta kanallari bor. Instagram, YouTube'da naslchilik bo'yicha Otayor aka, Bunyod aka mana aytdi. Biz demak ko'pgina ko'rgan Germaniyaning sigirlarini xayrli bo'lsin, Xudo xolasa. O'rtalar biz davom etamiz, layvdamiz, davom etamiz o'rtalar. Bemalol akalar, sizlarni sal vaqtinglarni olib qo'ydik, maslahatni olaverasizlar. O'rtalar davom etamiz. Qani? Xo'p. Fotoseparatorlar bu yigitlarni yaxshi taniymiz, bu yigitlarni yaxshi taniymiz. Assalomu alaykum, hormanglar, charchamayapsizlarmi? Charchamayapsizlarmi? Mana shu yigit kichkina bo'lganiga qaramasdan juda katta ishlar qiladigan bola mana shu bola. Mana shu fotoseparatorda olib borib o'sha hududlarda kalibrovkasini qilib, u paytda Xitoynikimidi, qaysi edi unda? U ham Xitoynik, bu ham Xitoy. Fotoseparator bo'yicha mutaxassis. Bu bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bilasizlar, urug'larda rang bo'yicha, saralash bo'yicha juda ham katta ehtiyoj bor. Minglab soatlar bo'ladigan ishni bir necha minutlarda bajaradigan texnologiyada bu. Xo'p, bu qaysi korxonanikini hozir biz? Apex'niki. Bo'ldi, kimda urug'chilik bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, so'roq savollar, fotoseparatorlar tizimi, bundan boshqa yana nima bor? Yo faqat fotoseparator. Saralash rang bo'yicha hamma narsamiz bor. Ha, full. Destonerimiz bor, semishga chaqadigan aparatimiz bor. Предварительный чистка deydi buni. Guruch liniyani qurib beramiz Xorazm viloyatiga. Sholiq urug'lik liniyasi qo'yib berdik. Sholishlik ilmiy tadqiqot institutiga. Shigit tozalash liniyalari qo'yib beramiz hozir. Aka liniyasi boshqasida. Bu yerda endi fotoseparator turgancha fotoseparator deyapman. Atak bularda to'liq full xizmati bor ekan. Ya'ni mahsulot kirib, nariyadan urug'i rangi ajratib ketib qoladi. Tajriba bor, eng qizig'i bu yigitlarda. Keyslar bor, realni ishlab turgan korxonalar bor. Foydalanish kerak. Kimda endi urug'chilik bo'lsa, to'g'ri bu hamma uchun biznes emas, lekin biznes egalari eshitib qo'yinglar, mana tadbirkor yigitlarimiz bor. Bemalol murojaat qilsalar bo'ladi. Kontaktlari sen olib qo'yding-a? Bo'ldi, davom etamiz. Xudo quvvat bersin. Shu yerdamiz. Live'damiz. Davom etamiz. Endi ozgina aylanib yurmasak, adashib qolyapmiz o'zimiz ham. O'rtoqlar, buni qaranglar. Tomchilab sug'orish tizimlari. Boya biz va'da berdik-a, bitta ikkitasini olamiz, keyin tashqariga chiqamiz endi. Kurtkamiz shu yerdami? Xo'p. Hozir keyin bitta dronga o'tamiz. Bitta tomchilab sug'orishdan o'taylik, keyin bitta dronga o'tamiz. Turboplast o'tgan yili biz ma'lumotlarni yakunladik, lekin hali to'liq uni kanallarimizga chiqara olganimiz yo'q. Nimasi bilan qiziq degan savol bor. Agrotomchi ham, turboplast ham juda katta qismini lokalizatsiya qilishgan. Keling Abdusalom. Kelaring, bemalol live'da bemalol bo'laveradi. Abdusalom tanidinglar. Bu yigit bu korxonada necha yil bo'ldi? Turboplastda faoliyat bo'lib ketkazdi? 3 yil bo'ldi. O'zi Turboplast juda uzoq yillik emas, avvallari boshqa tizimda ishlagan, 8 nimasida bo'lgan, keyin o'zi alohida ajrab chiqib, hozir mana bu texnikalarni hammasini o'tgan safar 90% atrofida dedik. Necha foiz? 90% atrofida lokalizatsiya qilingan. Mana shu narsalar. Endi chetdan olib kelsa buni havoni olib kelish kerak-da, Abdusalom, to'g'rimi? Havoniga nimaga pul to'laydi bizni dehqonlar? Arzon bo'lsin, hamyonbop bo'lsin. To'g'ri, ba'zi narsalar bor, ularni kichkina detallar uchun zavod qurish kerak, shart emas. Xorijdan olib kelib qo'yiladi, deylik Turkiyadan, boshqa yerdan.
Xo'p, kayfiyatlar qalay bu yil? Yangiliklarimiz bor. Zavodimiz qachon bitadi, xudo xolasa? Yangi zavodlar harakatdamiz. Zavodlarimiz bitib qolgan. Yana bir yangilik biza Qozog'istonda ishlab chiqarish yo'li qo'ydik. Qozog'istonda. Turkiston shahrida Promzonani ichida katta zavod ochdik, xudo xolasa. Ochilish marosimida sizlarni ham Inshaalloh, inshaalloh. Qozog'istonlik hamkorlar ko'rib turgan bo'lsa, mana Turboplast mahsulotlari yerda ham endi ishlab chiqariladi. Bu korxona o'zini mahsulotlari bilan sinovdan o'tdi. Biz 1 yil ataylab maqtamadik. Aytdikki, ko'rasan, haligi chiqsa, agar mabodo muammo bo'lsa, ko'rsatamiz shu yerda. Ochiq oydin. Absalom aytdiki, aka turib beramiz biz dedi. Sanjar akamiz bilan borib o'sha yerda loyiha qildik, o'tirdik, zavodlarga oldik. Zavodlardan qisqa kadrlar chiqarib turibmiz, lekin zavodda to'laqonli hali balkim o'sha yangisiga ulab qo'shib chiqaramiz. To'liq birinchi seriyadan mahsulot ishlab chiqarishadi va sifat kafolati bor bularda. Maslahat guruhi bor. Narigi tomonda ko'rdinglar, Hamro akamizni hamkorliklari bor. Juda ham katta jamoa buni maslahatini berib beradi. Qora bersa o'zlarida ham maslahat guruhlari bor. Obidjon aka ham shu yerdalar. Ha, Obidjon realniy tadbirkor. Boya biz Robitjonni oldik. Obidjon Turboplast ishlatib priz oldi o'rtalar. Realniy mahsulotlarni yaxshi oldi. Tabriklaymiz, xudo xolasa xayrli bo'lsin zavodlarda ochilishlari ham. Biz live'damiz. Turboplast ishlariga omad. Biz to'laqonli hali Turboplast haqida yangi ma'lumotlar taqdim etamiz. Xudo quvvat bersin. Biz davom etamiz o'rtoqlar. Yana bitta dronda yangilik bo'libdi o'rtoqlar. Boya ko'rdinglar, Sputnik orqali bo'lsa, bu yerda dronda ko'chma bir loyiha qilishdi. O'zim ham hali ko'rganim yo'q. Men shunchaki tashqaridan ko'rdim bularni. DJ'ni O'zbekistondagi haqiqiy eksklyuziv hamkori bu korxona. Ko'ryapsizlarmi? Dalalarda dehqonlarimiz hech yoqqa bormasdan sepib, dorilar yuradigan bo'lsa, maza-yu bu. DJ'ni hozir bu korxonasi nima ekan ko'ramiz. To'lqin aka, charchamayapsizmi? Keling bu yoqqa. Ustozlarimizdan xudo xolasa Sardor o'g'illari ot o'rni toy bosar. Narigi tomonda o'sha xorijdan olib kelingan Makka jo'xori hosildorligini qancha dedingiz? Sen yana bir qaytaring. Rekord darajada bo'ldi deb o'ylayman. Namanganda, Chustda 120 tonna silos olishdi o'tgan yil hisobida. Bitta dalamiz. Men juda ko'p Makka jo'xori bo'yicha mutaxassis emasman. Eshitib turganlar bo'lsa, shu gapga bir o'zingizlar izoh yozinglar. 120 tonna meni maksimali bu. Maksimal. Ha, endi biz aytmaymiz to'laqonli hamma shunaqa deb, lekin maksimal. Bitta dala O'zbekiston bo'yicha bitta shunaqa. Значит, u urug'i potensialini ko'rsatib berdi. Urug' qayerda turibdi o'zi? Qaysi uyda? U hali o'tib ko'ramiz, o'rtoqlar, o'tib ko'rsatamiz. Intriga bo'ldi. Kechi Dilshod. Kechi, mana akalarimiz yangilik qilgan, mana ko'rib turibsiz, avtomobilga mobil uskunalarni o'rnatib turibdi. Nima bu? Nimaligini hozir ko'ramiz. Mahsulotlarni. Xormanglar akalar. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Harakatlar bilan. Xo'p, buni korxonaning nomini Dron servis korxonasi. Dron servis. Qishloq xo'jaligi vazirligi huzuridagi Dron servis korxonasi. Bular ta'limlari ham bor, yoshlarni o'qitishadi, boshqa qiladi. Lekin bizga mana bu turgan mashina qiziq. Nima aloqasi bor u dronu nimasiga? Nima bo'lyapti bu yerda? Meni bunaqasi bo'lmagan o'rtoqlar. Buni qaranglar. Bu harbiy haligi uchrashuvda turgandek bo'lyapmiz bu nachinkalar. Qani bir tushuntirib o'rasiz, nima? Bizni mana shu 4 yillik faoliyatimiz davomida qishloq xo'jaligidagi mana shu dronlar bilan ishlov berish jarayonida kelib chiqqan muammolarga yechim sifatida shu kompleksni, dron kompleks deb ataymiz. Dron kompleksi ishlab chiqarganmiz. O'zimiz korxona tarafidan modellashtirilgan va to'liq shu avtomatlashtirilgan holda ishlab chiqarilgan. Uni maqsadimiz, birinchi navbatda maqsadimiz qishloq xo'jaligida yangi innovatsiya orqali fermerlardagi ishchi kuchini kamaytirish, ya'ni ishchi kuchini yengillashtirish, yoshlarni qishloq xo'jaligiga jalb qilish, ya'ni og'ir ishchi kuchini avtomatlashtirilgan holatda ish samaradorligini oshirish bo'lgan. Bunda qilinadigan ishimizda mana to'liq boshqaruv pulti, o'zini tok manbasi, generator bilan mana kimyoviy vositalarni zararsiz holatda aralashtirish uchun, uni to'liq o'zini aralashtirish uchun moslamasi, kimikatlarni bu yerga soladi. Bu o'zi avtomatik ravishda o'sha 500 litrlik kimyoviy vositaga qo'shiladi. Fermerdan biz avval ulardan ishchi bering, ularga suv bering degan narsalarni talab qilardik. Hozir fermerdan faqat kimyoviy vosita bo'lsa bo'ldi. Kelajakda u ham qo'shilsa, u ham kerak yo'q. Davom etamiz. Shu bilan birgalikda mana bitta suv olish jarayonida minimum 100 gektardan 170 gektargacha ishlov berish to'liq oladi. Bu degani bir kunda minimum
7-8 dona traktor, maksimum shu 20 donagacha traktorlar ishini bajaradi. Shu bilan birgalikda ba'zi bir ishlov berish imkoniyati yo'q bo'lgan ekin turlarini to'liq dronlar bilan boshlang'ich texnologiyadan oxirigacha ishlov berish imkoniyati bor. Masalan, sholini olib qaraydigan bo'lsak, ya'ni guruchda ekishdan boshlab to oxirgi ishlov berishigacha bo'lgan barcha jarayonlar dronlar bilan amalga oshirsa bo'ladi. Bugungi kundagi eng katta muammolarga mana prezidentimiz yaratib berayotgan imkoniyatlari bilan, shu mana shu qishloq xo'jaligidagi innovatsiyani, IT sohasini kirib kelishi bilan mana shu yangiliklarni mana ko'zlaringiz guvoh bo'lib turibsizlar. Barakat topi. Nurul aka, qisqa savol beraman. Men fermerman. Dasht ichida dalam bor. Demak, sizga aytsam, siz bitta mashina borganda kompleks yechim bilan boryapsiz. Xuddi shunday. Preparatini o'sha olasiz. Mana dozatorni shu aralashtiradi va dron ishni boshlaydi. Bu 10 ta traktor bo'lganda ham katta narsa-da bu. Qancha yoqilg'i traktorchini, haligi endi traktorchilarni chiqar, haligi o'qituvchilarni kirgizib bo'lar ekanda, nabarotiga, o'qituvchilarning hurmati oshar ekanda. Endi bu traktorchilarga tegib ketmasin. Bu deganimizchi, biz zamonaviy bunaqa tizimga yetib kelganmiz. Bitta muammomiz o'sha dronlarga ruxsat olish masalasi bilan hamma yozadi. Dronga ruxsat yo'q, valomatli, falon piston. Bu masalada muammo yo'qmi? Bu masalada ham muammo yo'q. Hozirgi kunda mana 20 dan ortiq korxonalarga ruxsat berilgan. Shu dronlar bilan ishlov berish, shu haqiqiy xizmat ko'rsatish, shu bilan birgalikda bu yerda xavfsizlik tomonlari maksimal darajada o'ylab ko'rilgan. Mana hozir bizning korxonamiz tarafidan ham to'liq boshqaruv tizimi yo'lga qo'yilgan. Shu haqda bizga ham ruxsat berilgan. Demak, murojaat qilsa 658-sonli Vazirlar Mahkamasining 2022-yildagi qarori bor. O'sha orqali bemalol o'sha barchasi tanishib olsalar bo'ladi. Juda zo'r. Biz endi live-damiz. Qisqa bitta narsa aytib o'tib ketaman. Respublikaning qaysi hududlarida xizmat ko'rsatyapsiz? Bizni hozirgi kunda Toshkent viloyati, Buxoro va Qashqadaryo shu qatorda mana shu yilda prezidentimiz shaxsan topshiriqlari bilan barcha viloyatlarda shu xizmatda tashkil. Barcha viloyatda. Barcha viloyatlarda tashkil. O'rtoqlar, hamma joyda bo'ladi. Hamma joyda. Mayli, bu mobilnisi bo'larmi, boshqa bo'ladimi? Servis bor. Ruxsatnomasi bilan. Yana shu bilan birgalikda bitta yaxshi ma'lumot aytib ketishim kerak. Hozirgi kunda mana Qishloq xo'jaligi vazirligi hosil raqamlashtirish markazida agro platformadan barcha fermerlar foydalanadi. Shu platformaning ichida imtiyozli kreditlardan prezidentimizning 130-sonli qarori bilan, farmoni bilan to'liq buyurtma qilishlari va o'sha imtiyozli kreditlardan foydalanib, shu uslugalardan foydalanishlari mumkin. Imkoniyatlari bor ekan, balkim sizlar bilmasa, bu kishilar biladi. Qarorlardan xabari bor, boshqasi bor. Endi sizlarga bitta savol, shu dron haqida ko'rdinglar, bir qisqacha ma'lumot, bu juda ham oz men uchun. To'laqonli ma'lumot bo'lsin, korxonaning o'zini faoliyati bilan desanglar, dron deb yozib qo'ysanglar, biz ma'lumotni olamiz. Bularda hali juda ham ko'plab sizlar bilmagan fishkalar, yangiliklari bor. Xat xayrlashmaymiz. Xudo quvvat bersin, biz davom etamiz. O'rtoqlar, ketdik endi, sekin yuramiz. Biz boya To'lqin akamizni ma'lumotlarini aytdik, bitta o'sha ichkari tomondan ko'rib ketaylik, dilshod nimaligini ko'rsataylik. Mana orqa tomonda boshqa yo'nalishlar bor. Ha, ko'ryapsizlar. Boya aytdimmi, hamma narsani biz to'liq ko'rsata olmaymiz. Biz hammasini ko'rsatib qo'ysak, sizlar uyda yotib ko'rib qo'ysa, keyin kelmaysizlar deb yoqqa. Sizlar kelib ko'ring. Xo'p, davom etamiz. Qani? Shu o'rtadan yuraylik, mana shu yerdan ko'rsatib o'tib ketamiz. Narigi tomonga. Mini texnikalar, tashqari texnikalar ham bor. Chorva ham bor. Ularni ham sizlarga ko'rsatamiz o'rtoqlar qo'ldan kelganicha. Agrolizing xodimlari shu yerda ekan. Paxta terish uskunalari, Eminabiy, charchamayapsizlarmi? Xo'p, mana shu tomonda ham bitta bir ko'rib chiqaylik, kimlar kelgan bu yil, qanaqa yangiliklar bor ekan. Xorijdan ham kelgan uskunalar bor. Bir emas, bir nechta tomchilab sug'orish tizimlarini ko'rsatadigan, taqdim qiladigan korxonalar bor. Agro chorva apparatlari. Sog'ish apparatlari. Marhamat. Sog'ish apparatlari. Akalar, kontaktni beringlar. Charchamayapsizlarmi? Harakatlar bilan. Xo'p, korxonaning nomini nima deymiz? Agro chorva. Avvalam ko'rishdik, avvalam. Va'da qiluvdik-ku akam, men qatnashaman deb. Yaxshimisiz? Xush kelibsiz. Yaxshi vaqt bo'ling. Hormanglar, akalar, yana qo'lingizni olib qo'yaylik. Bugun yaxshi vaqtlarda
Yaqinda Toshkentda bo'lganda akadan so'radim. Aka, Samarqandda qatnashamizmi dedim. Yo'q, Samarqandda qatnashamiz dedi. Mana ixcham, mo'jaz, sog'ish apparatlari, boshqa kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Sigirlar bu apparatlarni kutmoqda o'rtoqlar. O'sha shunaqasi. Veterinalar uchun ham hamma narsa. Tamam. Katta rahmat. Mana shu chorvachilikni rivojlanishiga juda katta hissa qo'shyapsiz aka. Baraka toping. Ishlaringizga Alloh barakat bersin. Yigitlar kelishdi, deydilar, agrar Ismoiljon aka ratsionlar bo'yicha, boshqa bo'yicha, mana bu akalarda juda katta ilmlar bor. Foydalanish kerak hammasidan. Qanday birinchi kun bugun kayfiyatlar yaxshimi? Yaxshi. Endi ro'zada ozgina nimaroq bo'lib turibdi, lekin o'ylaymiz ki gapirib turamizda. o'rtoqlar, korxonaning mana kontaktlarini ko'rdinglar, murojaat qilasizlar. Biz endi live-damiz, xudo xolasa, hali bir alohida olib ketamiz. Xursandmiz. Sog' bo'lasiz. Aka. Salomat, sog'ligingiz yaxshimi? Ishlaringiz yaxshimi? Siz apparatingizni ko'raman deb qidirib topolmadik. Qani apparat? Apparat chiqarganim yo'q. Ha, chiqarmadingiz. Yo'q. Saralash apparatlari bor-da, Sho'rboy akamizda bilasizlar. O'sha pek kuchli analog desak to'g'ri bo'lardi. To'g'ri. Hali ham bormi? Savdosi bilan shug'ullanyapsizlarmi? Korxonaning nomi nima? Qaysinga saytga kirib ko'rishadi ular? Saytga Almasiyada ko'rsinlar. Men sizga o'zi tashab qo'yaman, tanlab. Bo'ldi. Murojaat qilsanglar, so'rasanglar, qanaqa saralash apparat desanglar, biz kontaktlarni tashlab beramiz. Aka, biz live-damiz, xudo xolasa ko'rsatishamiz. Bog'i shamol. Veterinariya o'g'itlar, urug'lar, hammasi pul ekan-a? Bog'i shamol. Qani nima kontaktinglar? Urug'larimiz ham bor. Bo'ldi. Bitta kontaktni beringlar. Mana shu. Orqasida bormi kontakti? Mana shu yerda nimalarimiz bor edi? Umumiy. Kataloglarimiz bor, agrokimikatlarimiz, veterinar preparatlarimiz, urug'larimiz ham bor. Ozuqalarimiz bor. Joylashuv qayerda? Samarqand. Asosiy joyimiz Toshkent shahar Bektemir Ha, Toshkentda. Samarqandda 3 ta filialimiz bor. Aha. Bemalol qilsangiz bo'ladi. Telefon raqamlari yozilgan. Viloyatda hududlarda nimalar hamkorlar? 3 ta nimada bor? Biz eng asosiy ofisimiz Toshkent shahar. Ha. Bir korxonalar bor, ofislari bor, hamkorlari bor. Biz yaxshi bilmas ekanmiz. Demak, bizni o'zimiz ham hali ko'p narsa o'rganishimiz kerak ekanda. Biz bilmayapmiz, sizlarda kechinglar ko'rasizlar, yangi hamkorlar, yangi preparatlar, yangi ilm tajribalari bor. Foydalaninglar o'rtoqlar. Davom etamiz. Alaykum salom. Aka, charchamaysiz? Ishlaringiz yaxshimi? Bizdan stenddan bir videoga olaylik. Qaysi edi u? Mana bu chorva apparati usti. Bumi? Ha, mana bu. Hozir olib chiqdik. Oldingizlar. Hozir olib chiqdik. Agar keyinroq bir o'sha yerdan chiqdik. bo'lsa bir yaxshilab olaylik, iltimos. Hali buni live-damizda biz. Shuni olib ketyapmiz. Xudo xolasa alohida bir nima olamiz. Hozir biz she'rni olmadikmi? She'rni oldik. Ha, oldik, hozir oldik. Xo'p, mana bu qatorda ham mahsulotlar bor ekan. Xo'sh, shu tomonda ko'raylik, makkajo'xori qo'yib qo'yibdi akalar. Xo'sh. Men bilan yurganinglarda ko'rasizlar endi. To'g'ri tushuninglar. Men qarab ko'rib ketyapman. Hammasini ma'lumotlarni o'zingizlar keyin live-da ko'rib olasizlar. To'rabek aka, hormasinlar. Charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? To'liqlankam 120 tonna deb vahima qilganiga hozir hali YouTube'ga chiqarmasimizdan komment yozishni boshladi. Qani ko'rsating korxonaning nimalarini deb. To'rabek akam, agar mabodo malina, umuman rezavor deymiz, rezavor mevalar, golubika, ejivikalarga qiziqadigan bo'lsanglar, maymunjon deysizlarmi? Chetdan olib kelyapti juda ko'pini. O'zbekistonda lokalizatsiya qilib o'sha navlarni o'sha jarayonni boshlagan. Kumushkonda bitta loyihamiz turibdi. Yaqinda videosini olamiz, xudo xolasa. Erta bahordan boshlanadi jarayonlar. Juda ham ko'p yangiliklari bor To'rabek akamda. To'lqin aka, korxona haqida qisqacha ma'lumot. Qayerda mahsulotlari bu? Xitoy. O'tgan yili kelganimizda hali ma'lumotlarimiz ko'p emas edi. Qanaqa o'tdi sezon? Xudo xolasa yuzimiz yorug' o'tgan yil rezultatlar bo'yicha dehqonlar endi 100% demoqman, 95% hammasi rozichilik bildirdi. Suvga chidamliligi, issiqqa qurg'oqchiligi boshqa. Qashqadaryo sharoitida ham bir xil joylarda hali boshqa urug'lardan ekkanimiz qurib qoldi deganda, sizga qurmadi degan tafsilotlar ham kerak bo'lsa o'sha dehqonni telefon nomerlari ham bor, beramiz kimga qiziqqan bo'lsa. Kanallar ochdi, Sadorbek o'g'illari bor, kanallar ochdi. Qani kontakti bor, menga nimani bering, telefon raqami bor, nimani bering. Va kirib o'zingizlar ko'rib rezultatlarni ko'rsanglar ham bo'ladi. O'sha yerda. Bormi? Mana kanallar. Shu yerda olib qo'ya qolgan osonroq, kattaroq bo'ladi. Bu nisbatan yangiroq korxona, hali O'zbekistonga kirib kelganiga 2-3 yil sinovlari bilan bo'lib qolyapti va ba'zi jarayonlar hali davom etyapti. Ya'ni sinovlar, yangi navlar bo'lyapti. O'ziga yana 20 xil urug'imiz kelgan sinov. 20 xil. O'tgan yil ham bir 10 dan oshiq edi. O'tgan yil 16 xil ichidan bittasi zo'ri chiqdi, uni olib keldik, xudo xolasa
16 xildan bitta. 16 dan bitta chiqdi. Normalga bitta taklif bor deb, hozir eshittirman buni. Ha. Mana xalqimiz nima deydi? Bolajon xalq. Ha. Bu yoqqa bayramlar olib boradigan bo'lsak, bodron olib beramiz, bodron. Ha. Bodron Jo'xorni urug'i bormisa bor deyapti. Ha. O'shani ham olib keling deyapman O'zbekistonga ekib ko'rishsa. Marhamat. Ha, yaxshi bo'ladi. Bodroq hammasi. Jo'xori bo'yicha hech kim hali bunday bir yegulik qilmadi. Buni agar Shu yil sinovga kelgan xudo xohlasa. Bo'ldi. Yangiliklardan bahor qilib turasizlar. Biz live-damiz, xudo xolasa davom etamiz, akalar. Dalshi. Hop. Sifat agro. Mashalloh. Hop, bitta chetdan ko'rib nariyoqqa chiqamiz endi. Sifat agro. Qaysi kontaktni ko'rsataylik, akalarim? mana bu kontakt. Qani, Sifat agro. Mana shu kontaktlar ko'rinsin. Himoya vositalari, urug'lar, xuddi haligi Sam Agro Centerda assortimentiga o'xshatib yubordim. Shunga o'xshagan faoliyat ekan sizlarda ham. Urug', himoya, urug', hammasi bor. bor. Komanda bor. Ofis qayerda joylashgan? Ofis Tayloq madaniyatda bor, katta ofisimiz. Shaharning ichida Bog'i Shamolda joylashgan. Sifat agro magazini katta Qo'rg'onda bor. Charxi Poskeyda bor, Pastarxon Charxinda, Baqliyonda joylashgan. Samarqand atrofida ekan. Samarqand atrofida 7 ta 8 ta filialimiz bor. Sifat agro akalar bemalol murojaat qilasizlar, kontaktlari bor. Hamma xizmatlarni ko'rsatishamiz deyapti. To'liq qonuniy ma'lumotlarni o'zingizlardan olsanglar bo'ladi o'zlaridan. Bemalol kelavering. Davom etamiz orqali. Endi tashqariga chiqamiz. Tashqariga chiqamiz endi. Chorvachilikni ko'ramiz. Bu yerda turli xil operatsiyalar o'tkazilyapti, ya'ni somonni maydalab, TCT Agro o'zining uskunalarini olib kelib o'sha yerda mahsulotlarni reklama qilishyapti, to'g'riroq aytadigan bo'lsak. Mana bu yigitning ismi Fazliddin. Fermerning kuni degan. Akalar ming bor uzra. Shundoq charchamayapsizlarmi? O'tiringlar joylarda. Biz videoga olib ketyapmiz. O'tiringlar joyida. Fazliddin, siz gaplashaverasiz. Fermerning kuni kanalining admini tashqarida chorva yo'nalishdagi hamma ishni mana shu bola tashkil qilgan. Mabodo chorva yo'nalishi bo'yicha kimga ma'lumotlar kerak bo'lsa, fermerning kuni deb yozsanglar chiqadi. Biz suhbat ustida bo'lganimiz uchun hozir bularni bezovta qilmaymiz, davom etamiz. Eslab qolinglar Fazliddinni. Akalar, ming bor uzra, live-damiz davom etamiz. Xo'p. Yana qanaqadir uskunalar, menimcha bu sutni obработка qiladigan uskunalar bu xorijdan tashrif bergan O'zbekistonniki emas, chunki hamma turgan hamkorlari ham ruslar turibdi. Men hozir ruscha gapiraman, ko'pchilik yana tushunmaydi. Bu haqida alohida bitta ma'lumot olib ko'ramiz o'rtoqlar. Lekin mabodo kelsanglar, o'zingizlar kelib gaplashsanglar ham bo'ladi. Xo'sh, ana kiyimni beringlarchi, tashqariga chiqamiz endi. Ertindin keladigan bo'lsanglar, sal issiqroq kiyim olasizlar o'rtoqlar. Salqinroq bo'lyapti havolarimiz. Endi chiqamiz tashqariga. Bu tashqaridagi pavilyon o'rtoqlar. Va nihoyat mana biz chiqdik. Mana bu yigitning ismi Bahromjon TCT Agro. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Bir nechta korxonalarda Здравствуйте. Здравствуйте. Bu yigit bir necha korxonalarda представитель hisoblanadi. Boya biz kelib ko'rdik. Bular demonstratsiyalar tugatib qo'yish shekilli aylantirib narsalarni somonni maydalash bo'yicha mana bu somon, katta somon, mana bu yerdan o'tgandan keyin bu eng primitivi shunaqa zo'r uskunalar bor, mobilniy bo'ladigan bunaqa mayda bo'lib ketgan somonlar. Bu sog'ish, leli nima deyiladi o'zi o'zbekchasiga? Lelimi bu? Da, robotizatsiya firmasi. Umuman qaranglar, Germaniyada biz ko'rdik. Umuman odam yo'q, o'zi haydab, o'zi tozalab, o'zi sog'ib turadigan firma bor. Bizga ham yetib keladi inshaalloh. Bundan tashqari nechta sizda hozir mahsulotlarimiz nimalar, qaysi korxonalarda? Biz elita zavod bilan ishlaymiz, Yevropa davlatlari bilan, Amerika, Kanada bilan. Amerika, Kanada. O'sha robotizatsiya bo'yicha, undan tashqari hozirgi bu yildan boshlab yana Fullwood jihozlar bilan ishlayapmiz robotizatsiya bo'yicha. Sog'im zallari, молочный tank, sut qayta ishlash liniyasi, texnika, dala texnikasi, chorva uchun sug'orish, issiqxona, parandosh har xil yo'nalishda. Juda zo'r. TCT Agro deb yozsanglar, o'zi chiqadi. Kanallar bor, saytlari bor, bemalol. Bu yigit bu yosh bo'lishiga qaramasdan O'zbekistonda juda ko'p ishlarni amalga oshirgan. Juda ko'p texnikalari hozir fermer xo'jaliklarida faoliyat yurityapti. Realniy faktlar bor, keyslar bor. Qanaqadir murojaat qilsanglar olib kelib berish ehtimoli bor emas. Kafolati bilan olib kelib beradi bu yigit va
eng qizig'i ishlash nazoratini mutaxassislar bilan doimiy nazorat qiladi. Yaqinda bitta loyihani ko'rdim. Ya'ni respublikada yurib, hamkor sherigimiz. Germaniya Obedgoyimdan. Ha. Havoy. Ha. Biz 3-4 ta xo'jaligiga havo o'sha 2 kunga har bitta xo'jaligi bor, paslaqachini olamiz. Juda ajoyib. Davom etamiz. Live'damiz xudo xolasa TCT Agro eslab qolasizlar. O'rtoqlar, mana bu apparatni qaranglar. Tank deysizlarmi? Buni apparatni qaranglar. Bu apparatni maxsus olib keltirdik biz. Agrikolani bilasizlar, yo Turkiyani boshqa ekish moslamalarni bilasizlar. Bu o'shanga analog qilib chiqarib O'zbekistonda analog qilib chiqargani. Kecha yo'q edi, bugun aytdik olib kelsin bu yigitni. O'zbekistondagi ixtiro desak to'g'ri bo'ladi. Qani egasi qayerda? Sizmisiz? Ismingiz nima edi? Sodiqjon. Sodiqjon, ha? Sodiqjon. Sodiqjon. Biz bilishimizcha bu urug'lar ekarkan. Ha, o'zingizlar o'sha haligi chetdagi nimalardan ko'rib yasagansizlar va bu уже ishlayotgan. Ha, ishlayapti bu. Ishlayotgan joyidan olib keldik. Ha, nimalar ekadi bu? Bu piyoz ekan. Piyoz. O. Bulung'urliklar minglab odamlarni ishlatib piyoz ekardi ko'chatda. Keyin Agrikola keldi, Gaspardo keldi, ekilyapti, lekin yetishmayapti. Mana buni analogi. Bu xuddi qolishmayapti. Qanaqa ekyapti? Nima? Ekkanlar o'tgan yil necha yildan beri? 130, 140, 150 tonnagacha oldik. Qancha necha gektarga ekib berdinglar umumiy maydonda? 20 gektarlar. Ha, o'tgan yil unaqa ko'p bo'lmagan. O'tgan yil o'zi yo'lga qo'yib oldik-da. Ha, tushunarli. Biz o'zimiz ham yaqinda ma'lumot topdik. Yaqinroqdan ko'rsat, bunday qarasanglar, bunday svarka qilib qo'lda yasab qo'yganga o'xshaydi-yu, lekin aslida o'zi urug'ni tushishini ta'minlash, buni ko'milishini ta'minlash o'zi. Yerda tekisligi bor. O'sha piyoz urug'ini ekar ekan. Piyoz urug'ini nima yerda vakuumli narsa qilishga men nima uchun buni ko'rsatyapman? Agrikola Gaspardadan zo'rmi? Yo'q, bu zo'r emas o'rtoqlar. Albatta ularda 100 yillik tarixi bor, juda katta ilm bor, lekin biz yigitlarga qaranglar, yosh yigitlar qarab turgan yo'qda bular ham. Nima ertaga buni ham takomillashtiradigan bo'lsa, biz birovdan kam joyimiz bormi? Nimaga endi chetda olib kelishimiz kerak? 3 yildir, 5 yildir, ha? Men siz bilan alohida uchrashib, bu qilayotgan ishingizni yoritib, O'zbekistonda 100 million dollarlik loyihalar bor, sizlarga o'xshagan yoshlar ajratilgan. O'shani qaysi qismini Alisher Zafar bilan gaplashib, inshaalloh buni hal qilamiz. Kelishdiga xayrlashmay turamiz, davom etamiz. O'rtoqlar ketdik. Yig'adigani ham bormi? Ha, o'sha dalani o'zida qilgansizlar. Dalani o'zida bo'ladi. Ha, bu bola toshni prezident oldi o'rtoqlar. Всё, bo'ldi, pishdi bu yog'i o'zi. Oldi, prezident oldi. Va agar minglab ayollarimizni daladan chiqarib, mana shu narxini pasaytiradigan ish qiladigan bo'lsa, bu bola prezident oldi. Sababini aytaman. Hozir piyoz narxi 5 so'mgacha ham tushib ketganda, biz agar bunaqa turishda piyoz narxi u 1200, 1.5 ga chiqargan bo'lsa, dehqon bu bankrot bo'ladi bu. O'zini o'zi qoplamaydi. Mana bunaqa tizimlarga o'tib, tan narxini pasaytiradigan qilishimiz kerak. Gaspardolarda, agrikolarlarda siyalkasi necha pul deysizlar? 30 ming dollar atrofida. Ya'ni har bittasi shuncha pul O'zbekistondan chiqib ketadi. Mana o'zimizda traktor o'zi, boshqasi o'zi, mana shu yosh yigitlarimiz buni takomillashtirish bo'yicha alohida maslahat qilamiz, xo'pmi? Traktorni ham o'zingizlar yasadinglarmi buni? Ha? Hamma yo'q. Full qilishibdi-ku bular. Ha, alohida obzor qilamiz, o'rtoqlar, ketdik. Xo'p. Qolganlarni Dilshodni bir ko'rsatib qo'yasan. Endi hammasiga charchadik. Biz ham ro'zamiz akalar. Ming bor uzr sizlardan. Qo'ldan kelgancha sizlarga ma'lumot beryapmiz. Mana shu Dilshod ham shuni ko'tarib yuribdi. Teppa-teng biz bilan nima qilamiz, nima qo'yamiz? Shu ko'proq ma'lumot tarqataylik sizlarga. Kelmaganlarga, kela olmaganlarga, kimdir mazasi yo'qdir, to'yi bordir, ishi bordir, to'g'ri tushunamiz. Shunga endi qo'ldan kelgancha ma'lumot berishga harakat qildik. Shuning uchun endi bitta kommentda qo'llab qo'yasiz akalar. Mana bu ham O'zbekistonda lokalizatsiya qilingan ekan. Biz Yevrotirga borganmiz, juda ham ko'p bu tizim bo'yicha dunyoda mahsulotlar ishlab chiqaradi. Bilishimizcha O'zbekistonda qilinayotgan ekan bulardan. Assalomu alaykum. Hormanglar, charchamayapsizlarmi? Assalomu alaykum. Hormayapsizlarmi? Charchamayapsizlarmi? Hormanglar. Qaysi kontakt? Shumi? Avval kontakti. Agrovilla. Jahon Agrovilla. Bu korxonaning nomi, ha? Bu korxonaning nomi. Zo'r. Endi biz boya ko'rardik o'sha sigirlarni o'tlashida, o'sha sigirlarni valyer deymiz, endi har xil nomlanishlari bor. Mana bunaqa joylari bor. O'zbekistonda qilinyaptimi bu? Bu 100% O'zbekiston mahsuloti. Kelingchi, mayli bu juda qisqagina ma'lumot olamiz, o'rtoqlar. Bu haligi mollarda turadigan joyi. Nokirib turadigan joyi. Biz bilishimizcha shunaqa edi va buni plastmassadan qilinayotgani ham bor. Hozir plastmassadan qilinayotgani ham bor. Bularda qarang, bu yaxshi sifat, yaxshi ko'rinishi. Mana bu esa mollar ko'pincha bilasizlar, pastga yem tashlab ketiladi, kallasini chiqarib turadi, bu nazorat qilib turadigan. Shunaqami? O'zini boshqarish tizimlari ham bor ekan. Bu ham o'zimizda. Bu 100% O'zbekiston mahsuloti, zanglamaslik uchun 40 yil garantiyasi bor. Ha?
u 40 yil. 40 yil garantiya bor. Bir yigitni umri ekanda o'rtoqlar, bir marta olsa o'sha ancha munchaga. Bu ham pul turardi endi xorijdan kelardi. Shartmi endi shuni o'zi? $100, $120 o'zimizni tanish fermerlar sotib olgan. Teng yarim narxiga hozir xudo xolasa berish imkoniyatimiz bor. Juda ham ajoyib. Kontaktini ko'rdinglar. Biz bu ma'lumotlarni to'laqonli ishlab chiqarish joylari bo'yicha ham sizlarga ma'lumot berishga harakat qilamiz. Ko'ramiz, rostdan ishlab chiqaryaptimi yo boshqa yerdan olib kelib sotyaptimi, ko'zinglar bilan ko'rishingiz mumkin. Qayerda joylashgan? Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani. Inshaalloh boramiz. Boramiz deydi-yu. Biz sizlarni kutamiz. Xat xayrlashing. Undan tashqari chorvadorlarga loyihalashdan boshlab polni fermani qurib bitkizib berishgacha imkoniyat bor. Quruvchilik, ustalar, jihozlash, hamma xizmatlar bor. Beton quyish, betonda nima uchun unaqa qalinlikda, nima uchun ariqchasi bor, nima uchun etga 350 marka, nima uchun 100 marka, hammasini polni patkilib tushuntirib qilib beramiz. Demak, quruq buni yasash emas, ilm ham bor ekan, tajriba ham bor ekan. O'rtoqlar, demak, to'laqonliroq ma'lumot olamiz. Xat xayrlashmadik bo'lmasa. Xudo quvvat bersin. Davom etamiz. Hop, bu yerdan shunday o'taylik bo'lmasa. Endi traktorlar qo'yib qo'yilgan, hammasi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, katta kichik traktorlarni o'zingizlar kelib ma'lumotlar olsanglar bo'ladi. Korxonani qaysi traktor edi bu? Farrondet, salom. Qaysi kontaktda? Agroto Holding. Agroto Holding. Mana shuni kontaktni olib qo'ygin. Mini eng kichkina ot kuchimiz necha? 40 ot kuchi. Eng kichkinasi 40 ot kuchigacha ham bor ekan, o'rtoqlar, bemalol. Biz live-damiz, xudo xolasa, bu yerga mana shu pavilyonga bitta kiraylik, keyin bitta chorvani ko'rsatib yakunlaymiz. Bu yil joy yetishmadi u yoqda va qo'shimcha pavilyonlar qilindi. Mana bu tomonda mabodo xorijdan kelgan mehmonlar va boshqa uchun choy ichadigan joylar bor va mana bu yerda yana qo'shimcha joylar tashkil qilingan. Xo'p, endi food alohida qilibdi. O'sha mashhur Murodjon, ertaga Murodjonni lokatsiyasini almashtiramiz, xudo xolasa. Murodjon, charchamayapsizmi? Necha xil asalimiz bor? Bittasini mana idishlarda buni hali toza asal uzilmaydi deydi-yu. Mana afg'on asalimizdan bilan bormi? Bor. Mana afg'on asalidan, ha? Afg'on asal, yeshillik o'zimiz tog' asali. Akatsiya asali. Akatsiya. Ha. Oqquray. Rastorovchi. Mayska asal. Keyin bu eng oxirgi pishgan qizilmiyani gul asali. Ipan asali. O'zimizning joylar yantoq asallar. Bu yerda mana qo'shimchalari bor. Zo'r qilib mevalar yanchilganda immunitetgacha. Bu yanchilmagan qoladi. Bu quritilgan meva qovoqlarning o'zi. Sedanali im bermaydi. Zo'r. Inlari bilan, og'iz ocharlariga qaranglar, necha xil assortimenti bor. Murodjonning o'zini Instagramda ham, boshqada kanallari bor. Murodchi asal desa yana bitta Murodchi asal chiqyapti. Ikkita ekan. Asalchi Murod. Sizniki nima? Meniki asalchi Murod, asallarning rasmi bor. Asallarning rasmi bor. Ha, ikkita asalchi Murod ekan. U akam bizga begona emas. Asal haqida ma'lumot olgani kirsanglar, kanallarda ko'plab ma'lumotlar bor. 4-5-da ham she'rda bo'ladi, erta-indin ham. Kelsanglar bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi, xudo xolasa. She'rdan topasizlar yo narigi tomonda ko'ramiz vaziyatini. Xo'p, dars davom etamiz, o'rtoqlar. Xo'sh. Mana bu yerda boshqa manzillarda ham asal bor. Sizlar Samarqandnikimi? She'rda mahalliy, mana mahalliylari ham bor ekan. Samarqandda o'zini biz endi Zominnikini oldik. Narigi tomonda ham bor. Og'iz ocharga zo'r edi bu asal, shifoboz. Ko'rib turamiz. Mashallah, mashallah, zo'r. Sendagi yarmarkaga borgandingiz, bitta xaridchilarni taklif zo'r. Kontaktingiz bormi? Vizitingiz bo'lsa, hozir videoga olib borardik uni. Yo, ayting bo'lmasa. Tashqarida? Olinglar, mana shu videoga olib qo'ying. Tak. 998 94 240 35 35. Dastlabkamiz bormi? Bor. Bemalol hozirlar dastlab qilgan ertindan ham she'rda bo'ladi, to'g'ridan-to'g'ri olsanglar bo'ladi. Barakat olsun. Sog' bo'linglar, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum. Hormanglar, charchamayapsizlarmi? Shunday hurmatli katta nimalar, nima? Olishga ulgura olmay qoldinglarmi yoqdan? Sotilib ketib qoldimi? Nima bo'ldi? Nimaga? Kech qolib qoldik-da. Bu kichkina joyda o'tiribdi demanglar. Bu katta korxona. Bolalar yosh bo'lishiga qaramasdan katta ilmi bor. Joy yetmaganligi uchun qo'shimcha joy ochib berishdi. Bunaqa tadbirkorlarga bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Korxonaning nomini, nimasi, kontaktini. Aziyatarim. Broiler tovuqlar uchun abrozini ishlab chiqarish bilan shug'ullanamiz.
Kompaniyamiz 2014-yildan beri ish olib boradi. Hozirda 100 ga yaqin ish o'rni yaratganmiz. 100 ga yaqin. Zavodlar. O'zbekiston bo'ylab eng katta fabrikalarni qilib beramiz. Ulardan bittasi hozir juda ham знаменитый bo'lib turgani Namangan viloyatida 3 parranda fabrikasi. 3 parranda. Uni saqay. Tovuq fabrikasining deyarli 30%ni tovuq go'shtini ta'minlab beradigan fabrikani aynan biz Aziyataring kompaniyasi tomonidan mahsulotlar bilan qilib beramiz. Maşallah. Aytdimi, yosh demanglar bo'lardi. Yaxshi ishlari bor deb. Keyslarimiz bor. Endi to'g'ri bu uyga 4 ta tavug'im bor deydigan korxona emas. Biznes egalari uchun mana real taklif. Bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Kontaktlari bor. Xursand bo'ldik ko'rib. Lifetimiz xudo xolasa bir zavodlar ishlab chiqarish umumiy alohida haqida bir kontakt qarzimiz bor. Bir tashkil qilamiz inshaalloh. Inshaalloh. Sog' bo'lasiz. Davom etamiz. Endi o'sha mashhur Dilshod o'zini olib qo'y mana. Nima bo'lyapti bu yerda? Qorinmoyga o'chirga turinglar. Qani? Qo'lni tortdik-ku. Hormanglar, charchamayapsizlarmi? Said opa, qandaysiz? Charchamayapsizmi? Qanday bo'lyapti savdolar? Og'izochar yaqin mana shu qorinmoylardan ko'proq oylar. Mashhur Said opamiz shu yerda. Xo'p, beradi mana. Qayerlar qo'liga tegmay Said opam savdoda. Og'izocharga xudo xolasa mana shu eng zo'ri mana shu bo'ladi. Zominni shifobaxsh qorinmoylari. Qani bittasini bunday ko'ring. Og'izoparga ham zo'rmi? Xo'p. Buni qaranglar. Buni qaranglar. Said opa buni tagidan bormi, ko'pmi hali qorinmoy? Tagida hali ko'p ekan, bor ekan o'rtoqlar. Undan tashqari giyohlar, qurt va boshqa nimalar ko'p. Va zominni patirlari ham bor. O'na. Savdo to'polon. Qarang, 150 ming beramiz. Bering. Ketdik. Savdo avjida ichkari tarafda ham ko'chatchilik korxonalar bor. To'g'risini aytaylik, endi o'rtoqlar og'zdan quryapti, sekin tashqariga chiqib chorvani ko'rsatamiz va shu bilan yakun qilamiz. Ichkarida yana bitta hamkorimiz bor, Amina Seed, Bahromjon. Juda ham yaxshi korxona ishtirok etyapti. Hammasini olishga ulgurmadik. Qayerlardadir pavilyonlari bildik, bilmadik qolib ketib qolyapti. Kirsanglar, xudo xolasa hammalarini ko'rasizlar. Xo'p, chorvachilik ham bor. Bunaqasi odatda kamroq bo'ladi, kamdan kam bo'ladi. Chorvani o'zini saqlash muhiti qiyinroq. Hamma vaqtdan bunaqa chorvani olib kelish imkoniyati yo'q. Lekin AgroPro 2026 da chorva mollari olib kelingan. Undan ham bitta qiziq ma'lumot aytaman. Mana bu banerni ko'ryapsizlar mana. Chorvachilik burchagi deb qo'ygan. Buni orqasida turgan furani ko'ryapsizlarmi? Mana shu furani O'zbekistonda xizmati yo'lga qo'yilibdi. Chorva mollarini juda ham bir qiyin ahvolda ko'rgan bo'lsanglar, mollarni moldek qilib olib ketadi. Ya'ni hayvonni olib ketgandek unaqa qilmaydi. Agar chet elda ko'rsa qamaydi ular. Lekin bizda mana qanday professional mana shunaqa mashinalar ham tashkil qilinibdi. Mana shu. Qani? Kontaktlarni beringlar. Bizga charchamayapsizlarmi? Qormanglar. Boya aytdi, xursand bo'ldim men. Bor ekanmi O'zbekistonda ham shunaqa deb. O'zi asosiy joyimiz qayerda? Samarqanddami? Samarqandda, Bulung'urda. Nechta mashinamiz bor? 2ta mashinamiz. Bitta shunday nimasini ko'rib qo'yamiz. Mana kontakt Dilshod, keda bitta ichini ham ko'rsataylik. Qisqa va lo'nda. 2 etaj. Ha, bu 2 etaj bo'ladi, ha? Ko'tariladi bunisi, 2 etaj bo'ladi. Tagida ham shunaqa atsek bor. Aha. Suv beradigan joylari bor, oqirlari bor. Ha, odatda qancha joygacha olib ketish mumkin? Minglab kilometrga ham toshiladimi o'zi odatda? Yevropadan ham keladi buni. Ha. Oqirlari bor, chekkalarda suv berish. Ha, suv berib boshqa qilib, ha? Ha, sharoit bor, ventilyatorlari bor, havo aylantiradigan mana ventilyatorlar. Juda qisqa savol borda. O'zbekistonda hududi ham uncha katta emas. Endi sizlar hozir o'zi xizmat ko'rsatyapsizlarmi? Qanaqa xizmat ko'rsatyapsizlar o'zi? Nimalar tashlashyapsizlar? Xizmat ko'rsatishimiz pulni Rossiyadan O'zbekistonga mol olib kelyapmiz. Ha. Oxirlari suv beradigan bu yerda ko'tariladi mana 2-etajga. Oldida yana atsek bor. Yopiq turibdi, u yerga mol chiqadi. Demak, 300 kilolik mollardan 60 bosh mol ketadi bu yerga. Bu to'laqonli obzorga loyiq kontent ekan o'zi o'rtoqlar. Demak, hozir juda ham ko'plab Yevropadan, xorijdan mollar olib kelinyapti. Bu mashinalar o'sha Yevropadan, Rossiyadan olib kelinadigan chorva mollariga. Men hozir hayron qolyapman. O'zbekistonning ichida buni aktualligi unaqa baland emas-ku deb. Akazalik bu yerda gap O'zbekiston haqida ketmayotgan ekan. Bu yerdan juda ham ko'p biz bilamiz. Hozir samolyotlarda ham olib kelyapti. Endi hammaning ham imkoniyati yo'q, sharoiti yo'q. Yaqin joylardan bo'lsa 1000, 2000, 3000 ha kelyaptimi? O'zi olib keldinglarmi? Necha marta olib keldinglar? Bir yildan beri shu chetdan olib kelamiz aslida. Rossiyaning turli shaharlardan olib kelyapmiz. Zo'r. Kontaktini ko'rdinglar. Biz uchun ham yangilik bo'ldi.
kimga shunaqa xizmat qiladigan bo'lsa yigitlarga murojaatga qilaverasizlar, bemalol sharoit yaratib beradi. Xayrlashmaymiz o'rtoqlar, davom etamiz. Bizning o'zimizni sexdan chiqardi. Yemlar ham bor. Ha. Ha. Zo'r, yemlari ham bor ekan. Endi yem haqida alohida bir ma'lumot qilamiz. Qo'ylar, mollar, buqalar mana kelinglar. Fazliddin tashkil qilgan mana. Buni boyagina ko'rdik. Moldan anchagina boyaga daxl qilsa bo'ladi. Ha, mana jivoy o'zlari mana keldik boya. Biz endi yetib keldik yerga. Fazliddin bir ozgina bu haqida gapiringchi. Bu o'zi avvallari 1-2 marta olib kelingan. Bunaqa qilinmagan. Bunaqa masshtabda birinchi marta qilinishi, xudo xolasa. Xudo xolasa biz SNGda endi mana chorva bo'yicha ko'rgazmalar tashkil bo'lyapti. Keyingi ko'rgazmalarda ham chorva olib chiqishga harakat qilyapmiz. Xalq ko'proq tirik jonivorlarga qiziqyapti. Ya'ni mahsuldorligiga qiziqadi, potensialiga qiziqadi. Endi bu yerda hozir kunda kalmik zotlari, mana shved zoti ko'plari shoxli variantini qo'yganmiz. Fermalarda ko'rgan bo'lsalaringiz kerak, shoxsiz variantlar turadi. Nimaga shoxli variantini qo'yganmiz? Ko'plari buni shoxi yo'q degan tushunchaga ega bo'lish uchun. Ya'ni o'sha narsani bularda shox bo'ladi, ko'pincha shoxlari kuydiriladi, yo bo'lmasa olib tashlanadi. Nimaga? Fermada personallarga travma yetkazmaslik uchun va to'dalanib yurganda odamlarni suzib qo'ymaslik uchun. O'sha uchun shunaqa qilinadi. Bu yerda hozirgi kunda asosan go'sht yo'nalishi uchun qo'yilgan, mix qilib qo'yilgan, odamlar shtobi bilsin. Mana misol kalmik zotidan ham mana shunaqa kattagan buqosa bo'ladi. Mana shved zotimiz ham asosan ko'proq sut yo'nalishiga mo'ljallangani uchun buqalarni ham yaxshi mahsuldorlikka ega bo'ladi. Bu любопытный varvari ozgina. Mana bu yerda esa limuzin zotimiz, bu ham ozgina albatta chashtirilgan bo'lgani uchun bizni xalqqa jaydari usulda yetkazib ketilgan zot. Bular ko'plari mana shu kompaniya Rossiyadan olib kelgan. Bularning o'zini mol yetkazib beruvchi kompaniyasi ham bor. Bemalol aloqaga chiqishib olib kelsa bo'ladi. Mana Rossiya chorva mollari Intershell deb yozib qo'yishibdi. Mana shu yerdan ana kontaktlarni olib qo'ydirishyapti. Mana shu yerdan ham Skatavozlari ham bor aka. mana shu yerda. Ha. Zo'r. Skatavozlari ham bor, bemalol. Shu. O'rtoqlar, Fazliddin, Umidjon, Uzgrov, Rustamjon va bir necha hamkorlarimiz bor yana bizda. Bular bilan biz qancha vaqtdan beri shu targ'ib qilib kelyapmiz. Kelinglar, ko'ringlar, yangiliklarni, narigi tomonda Ideal Agrar jamoasi kelgan bir qancha va hamma yangiliklar shu yerda. O'zbekistondan faqat qo'llab-quvvatlab yuborishni so'raymiz. Qishloq xo'jalik mavzusini jadal olib chiqishimiz kerak. Yoshlarimizni, ya'ni o'sib kelayotgan avlodni qiziqtirish maqsadida bizga like bosib, bizga umid bildirganlaringiz uchun kattakon minnatdorchilik bildiramiz. Baraka topinglar. Biz keyingi safarlarda bundan-da kattaroq qila olamiz. Qo'limizdan keladi. Sutchilik yo'nalishi bo'yicha Yevrotirga borganmiz, qanaqa katta bir tadbirlarda nima kam joyimiz bor. O'sha sigir, o'sha buqalar, o'sha tajriba bizda ham bor. Kelsin, ko'rsin, yoshlar o'rgansin, ayniqsa ular yoshgina bolalarni ham olib kirib o'sha jarayonga o'rgatishyapti. Demak, biz kengayamiz. Fazliddin, sizga shu kichkina bo'lsa ham mana bu master klassni mana bu tashkilda qilib berganingiz uchun katta rahmat. Kelasi ekspolarda biz haligi sog'in sigirlarni, boshqa navlarni, zotlarni ko'rib, ular haqida ma'lumotlarni olib, yoshlarning qiziqishini, umuman agrobiznes bilan chorva yo'nalishi bo'yicha qiziqishini oshishiga sababchi bo'lishingizni umid bildirib qolamiz katta. Xudo quvvat bersin. O'rtoqlar, davom etamiz. Xullas, mana shu umumiy jarayon. Ko'rdinglar, o'sha eshik tagidan Umidjon bilan boshlagan bo'lsak, ichkaridan shunday kirib pavilyonga aylanib ko'rib chiqdik va qo'ldan kelgancha sizlarga ma'lumot berishga harakat qildik. Mana qo'y, mol, boshqa yo'nalishdagi mahsulotlar bor. Ko'ryapsizlar, bemalol o'zingizlar kelib mutaxassislar bilan birinchi qo'l to'g'ridan-to'g'ri uchrashinglar bo'ladi. Rozi bo'lasizlar vaqtinglarga, qaysi bir joylarni shunday og'achga qo'yamiz, bezmontaj, beshantaj, har xil negativ yozmanglar. Yaxshi bir nimalarni yozib qo'yinglar, kommentariylarda bu tarqasin, ko'proq odamlarga yuboringlar, bo'lyapti-ki deb taklif qilinglar, kelsin, o'rgansin. Biz shuni tarafdorimiz. Xayrlashmaymiz, ko'rishguncha deb qolamiz. Biz erta indin ham sherdamiz. Kim shu videoni ko'rib keldim men, aka, kechagi YouTube'da desanglar, rasmga tushirib, Instagramda istoriyaga qo'yib beramiz vaziyatga qarab o'rtoqlar. Xayrlashmaymiz, ko'rishguncha deb qolamiz. Salomat bo'linglar.